حمدت إلهي بقلب وجل ودمع على الخد إذ ينهمل، وثنيت صلى الإله العظيم على المصطفى سيد للأول. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، الشهادة أولي البصائر والألباب كتاب دان درس مزدام الترامس خبز أسئلة في الحج والعمرة وتوابعها حج وأمرة يتعلق لي صلى الله عليه وسلم بو موضوع قايد ألتتا سوال جواب في جانكن كرح سكزنشي نوبتك سوال: من الذي يجب عليه الحج وما الحكمة فيه؟ حج كم لرقى واجب بولاديو؟ حجنا واجب قلنش فارس قلنش حكمته. الجواب: وبالله التوفيق. جواب: اتفق المسلمون على ما ثبت في الكتاب والسنة من وجوب الحج. علماء مسلمون لرنين بارجاسي كتاب سنة صابت بغان نرسغة يعني حجنين واجب كان ليغة اتفاق قلشكان، وأنه أحد أركان الإسلام ومبانيه إسلام ركن لردان برا إكان ليغة التي لا يتم إلا بها إسلام تمام قيت ميد إلا منا شو ركن لر تمام قيت سجنا شو حج بلانجنا إسلام ركن لر تمام قيت شليغة مسلمان لرن همس اتفاق قلشكان، وعلى ما ورد في فضله وشرفه وكثرة ثوابه عند الله وحجنين فزيلة شرفة والله نينز داقي صوابة حق ذاك الجان حديث لرقهم من أبو فزيلة لرقهم لما لا اتفاق لشكان ديابت. وهذا معلوم بالضرورة من دين الإسلام، بو إسلام دين دا ضرورة معلوم بغان مسألة لردان، وقد فرضه العليم الحكيم الحميد في جميع ما شرعه وخلقه. وقد فرضه العليم الحكيم الحميد في جميع ما شرعه وخلقه، يعني الله تعالى في جميع ما شرعه حما شريعة قلب بيرجان نرسلر دا وزيارت كان حما نرسلر دا بون فرس خيان ديابت. نما نفرس خيان يعني ظاهر شو اتكا امت لرقهم فرس بوغان لغن اتياب شكل اتكا امت لرقهم فرس خلنغان لغن اتياب شكل والله أعلم. واختص هذا البيت الحرام أضافه إلى نفسه. الله تعالى من أبو مقدس أينه خاصلب أزجى إضافة قلده، وجعل فيه وفي عرصاته والمشاعر التابعة له من الحكم والأسرار ولطائف المعارف ما يضيق علم العبد عن معرفته. يعني أبو أينين ميدان لرده ونا تمثل إتوجه شو نشان لرده مشاعر شو حج إبادات لرقلنا ديجان ير لرده İnsan təyiqə yetə olmayıdigən bir hikmətlər, sır və əsrarlarını, həm də latif və manalarını Allah-u Teala paydaxıb qoydu, deyəbdi. Demək, mənə bu Beytullah da həm, şu Kəbədə və cəalə fihi həc, həcdə və fi ərasatihi və həc meydanları da və onqə tabi bugən üçə həc qılınadigən cəylərdə Allah-u Teala qöb hikmətlər, sır və əsrarlar və latif və manalarını paydaxıb qoygən insan يضيق علم العبد عن معرفته ديجان إنسان بنت هيجيت بولشة أمر محال ديبت. وحسبك أنه جعله قياما للناس، يعني أدملر أجن تغرلك أساس قويجان لجش أزك كفاية به تقوم أحوالهم ويقوم دينهم ودنياهم. شو سبب لولارنا أحوال الأم لنا ده دين ودنيا قائم بلده، فلولا وجود بيته في الأرض وعمارته الله تعالى يريز داجة من أبو بيت بومجان دائده وحج وأمر بلان وأنواع التعبدات خارخ الإبادات لربلان من أبو أي آبات قلم مجند إده لآذن هذا العالم بالخراب. من أبو عالم يوب بكتشليجة حرب بكتشليجة ويران بكتشليجة يخن خجن بولاردة ديابته. ولهذا من أمارات الساعة واقترابها هدمه بعد إمارته. شنو شن قيامة علامة لردان برة آبات ببترجندن كي نماخل نشي كعبنا بزولشة قيامة طالدن مرحبا شيكب كعبنا برما برنا ماخل نشي بزشكي يعني. من أبو قيامة علامات لردن وتركه بعد زيارته زيارة تم زيارة قطن شلكتين كين تختب قول الشهم زيارة نبو قيامة علامات لردن، لأن الحج مبني على المحبة والتوحيد
الذي هو أصل الأصول كلها چونكي حج محبت و توحيد استيقى قرلغان بو إسا محبت ولن توحيد الله نشكرش و توحيد هما أساسلارنا أساس حسابلاندا فمن حين يدخل فيه الإنسان يقول إنسان حج و أمرك كرش بلان برين جايتا ديان جابنما لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك ولا يزال هذا الذكر وتوابعه حتى يفرغ من شو ذكر وشو ذكر على قدر بغان ذكر لاردا حاجة دوام إتادة طا حاجة نتوجد كنشا ولهذا قال جابر رضي الله عنه شنو يقول جابر رضي الله عنه مددلر فأهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بالتوحيد نبي صلى الله عليه وسلم توحيد بلان تلبية ايتلر دد يعني شو يقار داك تلبية أنا توحيد ددلر توحيد بلان تلبية ايتكنلر أهل ويردوش تلبية ايتش توحيد بلان تلبية ايتلر دیگرلر توحید سوزه عین من شو مصدر بلن کم چرگان قرآن سنت ده من شو چرگان جایلردن بره شو حدیث جابر رضی الله عنه نین صحیح مسلم دگه فی صفت حجۃ النبی صلی الله علیه وسلم نبی صلی الله علیه وسلم حج نصفات لرده کی گن نفس اهل رسول الله صلی الله علیه وسلم بالتوحید ددلر چونکی لبیک لا شریک لک دیمس شن شریکین یوخ دیاپمس شریکی نما ده یوخ شو اسماء صفات ده ربوبیت ده اولوهیت ده شریکی یوخ وتوحید بلرده شنو شنو توحيد بلان تلبية التلار ديبت لأن قول الملبي لبيك اللهم لبيك التزام لعبودية ربه لبيك اللهم لبيك دي اشتئسا رب سيقا قل بولشنا نما قلش بولي يبت رب سيقا قل بولش لكنا إنسان التزام قل يبت ديكان از زمما سيقا قل يبت شو مجبوريتنا از زمما سيقا قلش بار وتكرير لهذا الالتزام وبهنا قايتا قايتا تكرر لاش بار منا شو از زمما سيقا قل مجبوريتنا لبيك اللهم لبيك تب هنا قايتا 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 رش بار بطمأنينة نفس وانشراح صدرين ديابت هنا اوز رازل قبلان خرسان بولوب نما خلاده كايتا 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 رادشونا قل بولشكا رازل قنا الله تعالى عبوديتك الله نعوزك سغنش لكنا مجبورياتنا بوين اقان لقنا لبيك اللهم لبيك تبشون كايتا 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 راد خاجة ثم إثبات جميع المحامد وأنواع الثناء والملك العظيم لله تعالى ونفي الشريك عنه في ألوهيته وربوبيته وحمده وملكه هذا حقيقة التوحيد ديابت كين من أبو تلبية أيتشتا يعني نما بور إن الحمد والنعمة لك ديابنس شنين؟ بطن حمد نعمة سينو شندي يعني شا إثبات جميع المحامد وأنواع الثناء مقتول لنا حمتر صنعنا حمترنا الله كي إثبات قلش بور إن الحمد والنعمة لك والملك تديك ملك هم مرجع السيني كده بترب والملك العظيم لله بو بيوك ملكنا كائنات نبتون حماسنا ملكنا حماسنا الله كان نسبات بيرش بار ملك وزيني كذي اللي يبت ونفي الشريك عنه ولا شريك له ديش فلان والله طوران شريك يوق تب شريك إنكار قلني يبت نما نرسده في ألوهيته وربوبيته وحمده وملكه والله ألوهية دهم ربوبية دهم حمدك حق لي بولش دهم ملكك نما إيجا بولش دهم والله نشريك يوق دي أنا هذا حقيقة التوحيد وتوحيدنا حقيقة شنشن أحل بالتوحيد تدلر جابر رضي الله عنه توحيد بلان تربية التددلر وهو حقيقة المحبة بو محبتني حقيقة تدر ديابت يعني بو نرسد محبت بلان بو ساقنا بو قبل آية تلات شن قلتان شخادة لأنه استزارة المحب لأحبابه وإيفادهم إليه ليحظوا بالوصول إلى بيته ديابت ويتمتعوا بالتنوع في عبوديته وذل له والانكسار بين يديه وسؤالهم جميع مطالبهم وحاجاتهم الدينية والدنيوية في تلك المشاعر العظام والمواقف الكرام لأنه استزارة المحب لأحبابه بندا نما خلش بار هذا استزارة نما ديجانا برونا مهمان تكلف خلش قوي ياكي الله تعالى حج خلش كيا قادر بغن لارنا حج خلش كيا أولارجا فرس قويش بلا حج خلشنا نما خلي يبت يحشي كروتش زاد يوزن أولياء لارنا yaxshi ko'rgan zot ahboblarini nima qilyapti yaxshi ko'rgan bandalarini nimaga chaqiryapti go'yoki istizoro mehmonga taklif qilgandek shuning uchun duyufur rahmon deb qo'yishadiyu rahmonni mehmonlari yani go'yoki alloh uni mehmonga chaqirib taklif qilgandek istizoratul muhib li ahbabihi va ifaduhum ilayhi degan ifad ya'ni o'zi yuborish ya'ni go'yoki alloh taolo o'zi yuboryapti o'sha qodir qilib qo'ygan ham allohni o'zi ularni keladiganlarni نما أُجُن ليحظوا بالوصول إلى بيته الله نبيتجا يتش بلان زاو خلان شلار أُجُن وحرق الإبادة لارنا قلش بلان والله نألت أُزلان حق صار تطب بوين إكشلار بلان راحت لان شلار أُجُن الله تعالى نما خلده ولانا بياكي مهمان تكلف خجان ديوشة بندلارنا
barcha talablarini Allohdan so'rashliklari uchun diniy va dunyoviy hojatlarini fitilkal mashairil izom va maqofil kiram o'sha hurmatli buyuk dargohlarda qadri ulug' bo'lgan bir joylarda o'zlarini diniy dunyoviy hojatlarini Allohdan so'rash uchun Alloh bo'yicha ularni chaqirganday hojilarini ليجزل لهم من قراه وكرمه ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر قراء بيرد زيافة يعني الله تعالى أولارجا زيافتنا وز كرمدان ليجزل دجان كوب كبير شليجو يجون كوز كرمجان كلاخ إشت مجان إنسان نقلب جا خيال جا كي مجان بالناس لار بلان الله تعالى أولارجا زيافة بيرب وز كرمدان عطاء قلش ليجو يجون أولارنا شاكر دديبت وليحط عنهم خطاياهم ويرجعهم كما ولدتهم أمهاتهم ولارنين خطالارنا أشرب خد أنادان تقول جندي قاتش لكلار أُشن الله تعالى فارس قل دبنا ديابته والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة مبرور بوجان حجنا مكافات جنة بشق مكافات يخدي ليابت ولتحقق محبتهم لربهم بإنفاق نفائس أموالهم وبذل مهجهم بالوصول إلى بلد لم يكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس وعينا بنارسنا ما أُشن robbilariga bo'lgan muhabbat tasdig'ini topish uchun amal ro'yobda ko'rinish uchun amalda ko'rinish uchun ya'ni hajni farz qilinish hikmatlaridan biri haqiqatda Allohni yaxshi ko'ramiz degan bandalarni shu muhabbati amalga oshish uchun va buni qayerdan bilamiz Allohni haqiqiy ma'noda yaxshi ko'rishini nafs yaxshi ko'rgan pulni shu yo'lda sarflayapti qayerdan bo'lsin odatda hajga kelib ketish nimasi mablag' oz mablag' bo'lmaydi o'ziga yarasha katta mablag' bo'ladi o'sha mablag'ni sarflab bo'lsa ham nimaga hajga kelib ketyaptimi demak bu haqiqatda Allohni yaxshi ko'rishligini bir nimasi bir tasdig'i bu Allohni yaxshi ko'rishligini tasdig'i shuning uchun biinfaqi nafaisi amvalihim o'zlarini qimmatbaho mollarini infoq qilib bo'lsa ham hajga kelishadi va badri muhajihin bil usuli ila baladin lam yakunu balighihi illa bi shaqqil anfus ya'ni jon mashaqqatsiz yeta olmaydigan bir diyorlarga yetish uchun nima jonini sarflab bo'lsa ham oldin masalan 6 oy 1 oylab safar qilingan oddiy hozirgidek bir samolyotga o'tirib shunday yetib bormagan 5 soatda 6 soatda masalan oylab safar qilingan u safarni xatari bo'lgan yo qaytib keladigan yo qaytib kelolmaydigan holat bo'lgan shuning uchun albatta masalan qarzdor safarga chiqishdan oldin qarz egalaridan izn so'ragan chunki qaytib kelishi noaniq bir safarga chiqib ketgan odam yo qaytib keladi yo qaytib kelmaydi bo'lib ham bu uzoq safarlarda mana bu oylab yillab gohida masalan vaqt olishi mumkin bo'lgan safarlar xullas mana bu go'yoki jonini tikkanday bo'ladi safarga chiqib ketayotgan odam shu o'zi yaxshi ko'rgan molini jonini tikib nima qilishi hajga kelishi bu Allohni yaxshi ko'raman degan so'zini bir nimasi tasdig'i bu fa afzalu ma unfiqat fihi al amwal wa a'zamuhu a'idatan wa aktharuhu fawaid infaquha fil wusul ila al mahbub deyapti mol dunyo eng sarflanishi haqli bo'lgan afzal bo'lgan o'rin va nafi katta foydasi ko'p bo'lgan o'rin mahbub uchun mahbubga yetish uchun o'zingiz suygan zotga yetish uchun qilingan infoq ya'ni molingizni sarflashga haqli bo'lgan manfaati ko'p bo'lgan nafi kattaroq bo'lgan joy qaysi joy deyapti shu mahbub bo'lgan zotga yetish uchun sarflangan nafaqa deyapti va ila ma yuhibbuhul mahbub yo mahbubga yetish yoki mahbub yaxshi ko'rgan narsaga yetish ya'ni hamma musulmon har bir musulmon Allohni yaxshi ko'rishligini da'vo qiladi demak o'sha yaxshi ko'rgan zotga va yaxshi ko'rgan zotni yaxshi ko'radigan amallariga yetish uchun pulni sarflash eng ya'ni pulni sarflangan haqli bo'lgan afzal bo'lgan manfaatli bo'lgan joy hisoblanadi va ma hada faqat va'adahum bi ikhlafin nafaqa xo'p 3000 dollar 4000 dollar va joylarda 5000 dollar bo'lar shuni sarflab hajga boryapsizmi aslida bu o'zingiz yaxshi ko'rgan zotga yaxshi ko'rgan zotni yaxshi ko'rgan amalini bajarish uchun sarflayapsiz lekin shunda ham Alloh taolo nima qildi va adahum bi ikhlafin nafaqa shuni o'rin to'ldiraman dedi o'rnini to'ldiraman dedi val baraka fir rizq rizqingizga baraka beraman degan qola taala ma anfaqtum min shay fa huwa yukhlifuhu e'tibor bersangiz oyat om kelyapti va ma anfaqtum min shay nima narsani nafaqa qilmang Alloh yo'lida agar nafaqa qilsangiz fa huwa yukhlifuhu Alloh o'rnini albatta to'ldiradi deyapti وأعظم ما دخل في هذا الوعد من الكريم الصادق إنفاقها في هذا الطريق من أبو وعد أصدقاء كريم بغان صادق بغان ذاتنين من أبو وعد أصدقاء إن برنش كرا ديان نرسا شو حج يولده إنفاق قلش ديبنك سقرق مين بعض لار شو فلنا شو 5000 دولار يا 4000 دولار نا قولدان چخشنا نما خلاده ويلا بارسام بارمسام ينا بر أعلان ترولي مي كينجيل باري مي
falan narsa kerak bo'lib qolami, o'g'il uylashim kerak, buni qilishim kerak, buni qilishim kerak deb ko'pchilik nima qiladi? Hajni cho'zadi masalan. Shu paytda nima deyilyapti? وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. الله يولد بنا سنفق قلدزم البت الله ورن طول درادة دقان الله نبعد أسحق كريم بغن ذات صادق بغن ذات بعد أسده خلاف كل ميدغن ذات أي تبتربت من دمك نمقلين نفق قلين ده حج جبارين دي لده. وأفضل ما ابتذل به العبد قوته واستفرغ له عمل بدنه هذه الأعمال التي هي حقيقة الأعمار ديبت بنده قوتنا صرف لاش كريم بغن bütün kuchini sarflash kerak bo'lgan eng haqli amal mana shu amallar haj amallari allati hi haqiqatul a'mar deyapti. Ya'ni umrini haqiqati ham o'zi shu. Mana bu tanani Alloh bergan a'zolarni Allohni ibodatida nima qilish? Allohni ibodatida mashg'ul qilish. Fa haqiqatu umrul 'abdi ma qadahu fi ta'ati sayyidihi. Bandani haqiqiy surgan umri Allohni taatida o'tkazgan vaqti, ya'ni bu haqiqiy surgan umr hisoblanadi. Va kullu amalin va ta'abin va mashaqqatin laysat bi hadha as-sabil fa hiya 'ala al-'abdi la lil-'abdi. Har qanday qilgan amalingiz, har qanday charchoq yoki mashaqqat agar Alloh yo'lida bo'lmasa, fa hiya 'ala al-'abdi la lil-'abdi degani bu bandani ziyoniga, foydasiga emas. Alloh uchun bo'lgan o'sha mashaqqatingiz, Alloh uchun bo'lgan qilgan amallaringiz sizni foydangizga. Undan boshqa yo'lda charchashish, undan boshqa maqsadda o'zingizni charchatish va charchatishingiz va hokazo mashaqqat chekishingiz bu o'zingizni ziyoningizga bo'lishi mumkin, nima uchun emas, foydangizga emas. Summa ma fi zalika min tadhakkuri halil abidin. Chunki ba'zilar hajni o'sha mashaqqatdan qochib nima qiladi? Qilmaydi. Ya'ni uzoq masofadagilar pulni ko'zi qilmaydi. Sarflagisi kelmaydi. Makkada shunday odamlarni ko'rdik, Alloh saqlasin. Makkadagi mehmonxonalardan birida qorovul bo'lib ishlaydi. 30-40 yildan beri hali haj qilmagan. Makkada. Makkada turadi. Haqiqiy mahrum masalan, hozir o'shalar yo nima qilmaydi, borib ozgina vaqtini ajratib, o'zini nima qilgisi kelmaydi, qiynagisi kelmaydi va hokazo. Puli kerak emas, boshqa kerak emas. Makkada shu oyoq bilan borib haj qilsa ham nima qiladi? Haj qilib keladigan holat. Xullas, mana bu keyingi masalan aytishi go'yoki aslida o'sha inson kuchini sarflash kerak bo'lgan eng haqli amal o'sha amallar. Shu haj amalida to'g'ri mashaqqat bo'ladi. Minoga yurib borasiz, qanchadir masofa kelasiz, tosh otasiz, qurbonlik qilasiz va hokazo o'ziga yarasha mashaqqati bor buni. Lekin haqiqiy insonni umri o'zi shu Allohni taatida sarflagan vaqti deyapti. Summa ma fi zalika min tadhakkuri halil abidin va asfiyaihi min al-anbiya wal mursalin. Mana bu hajdagi hikmatlardan yana bittasi. Ya'ni hajda Alloh taologa ibodat qilgan obidlarni holatini eslash bor. Alloh taolo tanlab olgan payg'ambarlari, rasullarini, payg'ambarlarini holatini eslash bor. Chunki o'sha haj qilib turgan joyingizda buyuk-buyuk payg'ambarlar, masalan Ibrohim alayhissalomdan kelgan masalan hodisalar va hokazo Muhammad sallallohu alayhi vasallamning qilgan hajlari, saylari va hokazo mana shu narsalar ko'z oldingizdan o'tishi shu narsalarni hammasi nima qiladi? Eske soladi. Qala ta'ala ittakhidhu min maqomi Ibrohima musalla. Alloh taolo nima dedi? Ibrohim, ya'ni Ibrohimning maqomini namozgoh qilib oling dedi. Ibrohimning maqomini namozgoh qilib oling dedi. Va sahihu annahu mufradun mudofun. Sahih so'zga ko'ra deyapti shaxsiy. Mana bu oyatdagi maqom Ibrohim, maqom so'zi mufrad, mudof. Ibrohimga izofa qilinyapti. Yashmalu jami'a maqomatihi fil hajj. Hajdagi hamma maqomatlarni o'z ichiga oladi deyapti. Min at-tawafi was-sa'i wal-wuqufi bil-mashaa'iri wal-hadyi wa asnafi muta'abbadati al-hajj. Ya'ni tawaf, sa'i, al-wuquf bil-mashaa'ir, o'sha Arafada, Muzdalifada turish, qurbonlik qilish va qolgan haj ibodatlarini hammasini o'z ichiga oladi. Ya'ni go'yoki faqat maqomi Ibrohimda namoz o'qish emas, boshqa hajdagi ibodatlarda ham shu Ibrohim alayhissalomga ergashiladigan bir ma'no bordik deyapti. Lekin muammosi bu ma'noda tushunishdagi muammo musallani qanday tushunamiz? Ya'ni attaxidu min maqomi Ibrohima musalla, maqomi Ibrohimni ortiga o'tib uni namozgoh qiling degani nima qilib olishlik? Namozgoh qilib olishlik, ortiga o'tib namoz o'qish kerak edi. Shu bilan tafsir qilishgan odatda. Endi buni om desak, hamma joyda namoz o'qi degani kelib chiqadimi? Bu muammo. Masalan, Arafani o'zida xos namoz bormi o'qiladigan? Odatda duo qilinadi sunnatga muvofiq.
Yani aynı mana şu ayet kimin an musalla namaz oku deyiladı mı? Üşe mi ama? Bu lazım bunu tafsirge müracaat kılış gereği. Lakin umumi manada eğer şu İbrahim Aleyhisselam'ın fakat üşe makamını özümez, kogan makamlarını ergeşin yok ki degen manalar kim çıkardı demekçi mi? Bunu bir görüş gereği. Allah alam. Lakin keyingi hadis bu açık. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في كل موطن من مواطن الحج ومشاعره حج قلنا ديان حرب الأورندا وحج قلنا ديان حرب الميدان ده النبي صلى الله عليه وسلم قال لي تأخذوا عني مناسككم حج إبادتنا من أرجان إنجز ده من أرجان إنجز ديان لار فهو تذكير لحال الخليل إبراهيم عليه السلام وأهل بيته وتذكير لحال سيد المرسلين وإمامهم دمك حج إبادة ده إبراهيم عليه السلام va o zotning ahli baytlarini va nabiy sallallohu alayhi vasallamning holatini eski solish bor. Ibrohim alayhissalomning holatini eski solish bor. Masalan, o'sha sa'y qilganimizda hojaronamizni qanday holatda bo'lganligi, Alloh taoloning amriga bo'ysunib, shu yerda qoldi, hech narsa yo'q, na inson, na bir hayvon bor bo'lgan bir cho'l bo'lgan joyga, hech narsasi yo'q bo'lgan joyga tashlab ketildi. Nega tashlab ketyapsiz? 2-3 marta qaytarildi. Shunda javob kelmagandan keyin Alloh buyurdimi deganda ha degandan keyin idan la yudayyi'un Alloh Alloh bizni zoya qilmaydi dedi. Hozir anamiz. Haqiqatda Allohning buyrug'i bilan bo'layaptimi? Allohning buyrug'iga amal qilgan odamni Alloh nima qilmaydi? Zoya qilmaydi deb turib, keyin o'sha Ismoil alayhissalom yig'lagandan keyin 7 marta yugurib Safo Marvani orasida tepaga chiqib biron bir narsa toparmikman deb yugurishlar. Mana bu holatlarni eslash o'sha asnosida bo'ladi endi Ibrohim alayhissalomning holatini eslaysiz. Hojar onamizni, o'sha yerda bo'lgan voqealar eslanadi va hokazo. Nabiy sallallohu alayhi vasallam qilgan hajlari ko'z oldingizga keladi. Mana bu hajning eng katta hikmatlaridan bittasi deyapti. Wa hada afzalu wa akmalu anwa'i at-tazkirat lil'uzama tazkiran bi ahwalihim al-jalila wa ma'athirihim al-jamila al-huwa al-mutadhakkiru lidhalika dhakirun lillah ta'ala deyapti. Demak, hada afzalu wa akmalu anwa'i at-tazkirat lil'uzama. Mana bu o'sha buyuk zotlarni eslatishni eng katta, eng afzal, eng komil vasilalardan biri. Shu buyuk zotlarni Ibrohim alayhissalomdek, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni shu buyuk zotlarni eslatishni eng afzal nimasi, vasilasi ularning holatlari, ko'rsatgan xizmatlari, fazilatlari nima qilinadi, eslanadi. Wal mutazakkiru lidhalik zakirun lillahi ta'ala. Mana bu narsalarni eslagan kishi xuddi Allohni zikr qilgan bo'ladi, Allohni eslagan bo'ladi. Kama qala nabiy sallallohu alayhi vasallam إنما جعل الطواف بالبيت وبالصفا والمروة ورمي الجمار لإقامة ذكر الله نبي صلى الله عليه وسلم مدلر من أبوت بيت الله نطواف قلش وبالصفا والمروة صفا مروة أرس تسعي قلش ورمي الجمار طاش أطش من أبو لعنى حمى سنة ما مقصد تيد لإقامة ذكر الله الله نذكر نقائم قلش جن الله نذكر نقائم قلش جن دمك شو خالات لعنى إسلشام وزو شو ذكر كرادة ديبت tavaf qilyatib, sayr qilyatib deb asosiy maqsadingiz nechta bo'ldi, qachon tugarkan, 5tami, 6tami deb nima qilmasdan, balki mana bu ma'nolar eslanadigan bo'lsa, aslo tugaganini o'zi nima qilmay qolishingiz mumkin, sezmasligingiz mumkin. Fa fi hadha min al-iman billah wa rusulihi al-kiram wa zikri manaqibihim wa fadailihim ma yazdadu bihi al-mu'minu imanan wa al-'arifu yaqinan, iqanan. Demak, mana bu narsada esa mana shu tarzda haj qilishda minal iymoni billah Allohga iymon keltirish, payg'ambarlarga iymon keltirish bor, va zikri manaqibihim va fadoilihim ularni shu maqtovga sazovor sifatlarini, fazilatlarini esga olish bor. Bunda esa ma'izdadu bihil mu'mini iymona, mu'minni iymoni ziyoda bo'lish bor. Allohni taniganlarni yanada yaqini kuchayishi bor va yahussuhu alal iqtida'i bi siyarihim al-fadila. Bu esa o'shalarga ergashishlikni nima qiladi, targ'ib qiladi. ولان خالاتنا إسلقان إزدان كين شو لارجي أخشى سامدي سيز وصفاتهم الكاملة كامل صفاتلار دا ولارجي إرقاش لكنا يتحرق قلادة ثم ما في اجتماع المسلمين في تلك المشاعر واتفاقهم على عبادة واحدة ومقصود واحد ووقوف بعضهم من بعض واتصال أهل المشرق بالمغارب في بقعة واحدة لعبادة واحدة ما يحقق الوحدة الإسلامية والأخوة الإيمانية وينا حاجن حكمتلار دانبر مسلمان لارنا ana o'sha haj amallarini bajariladigan joylarda, shu mashairlarda jamlanishlari, bitta ibodat ustida bitta maqsad bilan jamlanishlari va wuqufi ba'dihim min ba'd yonma-yon turishlari hammasi mashriq ahli bilan mag'rib ahli bitta yerda
bir ibodatni ado qilish uchun jamlanishlarida nima ko'rinadi? Ma yuhaqqiqul wahdatul islamiyya, islomdagi birlik, uhuvvat, birodarchilik, iymoniy birodarchilikni ro'yobga chiqarish bor. Va yarbitu aqsohum bi adnahum. Eng dunyoning bir chetidagi kishilar bilan yaqindagi kishilarni haj bog'laydi. Bitta joyda inson mu'minlar jamlanadi. Va ya'lamuna anna ad-din shamiluhum. Din bizlarni hammamizni jamlab turadigan narsa bu din ekanligini bular anglab yetishadi. Va anna masalihahum masalihuhum. Ularni manfaati bizni manfaatimiz ekanligini anglab yetishadi. Va intana'at bihimud diyar va taba'adat minhum al-aqtar. Agarki musulmonlar yashab turgan diyorlar qanchalik bir-biridan uzoq bo'lmasin, bular hammasi bitta ekan. إيماني أخواتا بريكان لغنى بنرسى بذرب ترادى حج إبادتا. فهذا إشارة يسيرة إلى بعض الحكم والأسرار المتعلقة بهذه العبادة العظيمة. دمك منابو يقارد أيتبة الجان مسألة لر منابو بيوك إبادت كتعرخ لي بغان عيرم حكمت لر عيرم سر أسرار لر ديابتا. فلله الحمد والثناء حيث أنعم بها عليهم وأكمل لهم دينهم وأتم عليهم نعمته ورضي لهم الإسلام دينا. Mana bu ibodatni bandalarga ne'mat qilib bergan zotga, ularga dinini komil qilib bergan, ne'matini tamomiy qilib berib, islomni ularga din bo'lishiga rozi bo'lgan zotga hamd sanolar bo'lsin deyapti. Va hadihil hikamu min aqval barohin wal adilla ala sa'ati rahmatillah va umumi birrihi. Mana bu hikmatlar esa Alloh taoloning rahmati kengligi, yaxshiligi umumiyligiga bir hujjat dalillardan hisoblanadi. Va anna ad-dinul haqq allazi la dina siwahu ad-dinul mustamil على مثل هذه الأمور والله تعالى أعلم. دمك حق دين بو قيس دين كان من أشنق أخشاش حكمة لارن أزجي أغان دين جنا حق دين باش قاس ما سكان لغنا بذرادة ديابت. وأما ما يجب عليه هند حكمة بايان قلن جندن كين من يجب عليه كم واجب بولادة سواء نكت جهات بارد بر حجن كم لارغ واجب بولش و حكمة لارد ايد حكمة لارن ايت بدت هند كم واجب بولش حج قلش كم واجب بولادة. فهو المكلف المستطيع السبيل القادر ببدنه وماله. نشت شرط كان مكلف ديش بلا اكت شرط كرب كتاده مكلف نشيغا عقل بولوش كري بالغ بولوش كري بلاغت كيت كان بولوش كري عقل لي بولوش كري من ابو اكت شرط المستطيع السبيل يولغي قادر بولوش كري يولغي قادر بولوش كري ببدنه وماله ديابته بو ازي شو آخر كيش اچون شرط كتعرف ليه قادر بولشليك يوك المستطيع السبيل يولجى قادر بولش كري ديابته القادر ببدنه وماله بدنه وماله بلا قادر بولش كري ماله إيش يولجى قادر بولش إن تحصل ليابت يولجى قادر بولش هم تنا بلا هم مال بلا هم تنا بلا هم مال بلا يعني قاهدة مال دنيا بولش ممكن لكن صحت كتر ميدن سامليت بارش كه سفر خلش كه يا رم يديم بولش ممكن bu moli bilan qodir lekin tanasi bilan qodir emas. Ba'zilar tanasi bilan qodir, sog'lom, haj qilaman desa qila oladi, lekin puli yo'q. Bu ham g'ayr mustatiy. Qodir emas deyiladi. Demak, 3 ta shart bo'lyapti hozir. Aql, baligh, al-mustatiy deyapti. Istitoa. Hada huwa ash-shartu al-khass fi al-hajj. Hajga xos bo'lgan shart bu deyapti. Haj ibodatiga xos bo'lgan shartlardan bu istitoa sharti. ولهذا اقتصر الله على ذكره في قوله شنجن الله تعالى آل عمران سورة 97 آية ده ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا دب أين ما نشو شرط نذكر كله خوغان شرط لار نماز خوغان شرط لار هما إبادت لار ديهم شرط لكن استطاع هو حاجة تعرخ لي بغان وشا زاد راحلة حاجة نؤزية تعرخ لي بغان شرط ديابت لكن قدراتنا أمومي معنى داسك بز باش دا اعتبتك هما إبادت لار ده مشترك بغان شرط لار نبرا قادر بولش لك ديدك o'shaning ichiga kirgizib yuborsangiz hajga xosligi qolmaydi. Hajga xosligi qolmaydi. Tushunilgan. Endi bu gohida ham badan ham mol bilan qodir bo'lishingiz mumkin, lekin yo'l safar qilish imkoni yo'q bo'lgan holat bo'lishi mumkin. Koronavirus bo'lib reyslar to'xtasa. Pulingiz bor, tana sog' salomatsiz, lekin gohida yo'l nima notinch bo'lishi mumkin. Oldin kemada safar qiladiganlar dengiz juda ham nima bo'lsa, to'lqinli bo'lsa u holatda ham nima vojib bo'lmaydi degan. U ham qudratni bir nimasi qodir bo'lishlikni yana bir ko'rinishi o'sha narsa ham topilish kerak inson qodir bo'lishi uchun. Xullas va yadxulu fil istitoa mana o'zi shayx ham aytyapti. Shu istitoatni ichiga kiradi qodir bo'lishga amnut tariq wal balad deyapti. Yo'lni xotirjam bo'lishi, shaharlarni xotirjam bo'lishi. Masalan,
ayrim vaqtlarda o'sha faqat Iroq orqali keladiganlar Iroqda urush bo'lgan paytda u yerdan o'tish imkoni bo'lmagan. O'sha paytda to'xtagan, necha yil davom etgan bo'lsa, haj o'sha orqali hajga borib kelish chunki tariq g'ayru amin, o'tayotgan yo'li xotirjam emas. Mana bu ham istitoaga kiradi. Shunga qodir bo'lmagan odam, puliz bo'lsa ham, sihat salomati o'rinda bo'lsa ham, lekin nima qila olmaysiz? Yo'l xotirjam bo'lmasa, bu vojib bo'lmaydi, istitoatga kiradi shu. Va sa'atil vaqt deyapti. Vaqtni bemalol bo'lishi ham, ya'ni vaqt imkoni bo'lishi ham shunga kiradi. Bunga nima misol keltirsak bo'ladi? Hozirgi kunimizda aytadigan bo'lsak, hozir har bitta diyorda deyarli bir qancha firmalar bor, haj bilan umraga olib boradigan, to'g'rimi? Keyin hammasini vaqti bor. Masalan, eng oxir chiqib ketadigan firma ham, masalan, deylik, hajga 1 hafta qolganda yoki 3 kun qolganda chiqib ketadi deylik. Xo'p, siz 2 kun qolganda pul topdingiz deylik. Oxirgi nima ham chiqib ketib bo'ldi, yoki chiqib ketib bo'lmagan bo'lsa ham, biletlarini olib qo'ygan joyi yo'q deylik. Xo'p, qodir bo'ldingiz siz, hajdan oldin pul qo'lingizga pul tushdi, meros orqali kirib keldi yoki hadiya orqali kirib keldi, lekin vaqt yetmaydi endi bu yerga bora olmaysiz. Hozir hamma reyslar to'lib qoldi va hokazo. O'zingiz shunday safar qilaman desangiz, imkon yo'q. Samolyot orqali boraman desangiz, ulgurmaysiz endi. Ulgurmasangiz, go'yoki o'sha vaqt yetmaydigan muddatda pul topsangiz, u endi o'sha yili haj qilish shart bo'lmaydi, sizga vojib bo'lmaydi, keyingi yilga qoladi. Sa'atul vaqtga shuni misol keltirsak bo'ladi. Va wujudu mahramin lil mar'ati, mana bu endi 4-chi haj, 4-chi shart bo'ladi. Hozir oradagi gap 3-chi shart haqida gap ketdi. Mukallaf bo'lish kerak, aql balig' bo'lish kerak, istitoat bo'lish kerak, keyin istitoat haqida biroz gapirib turib va wujudu mahramin lil mar'a, ayol kishi uchun mahram bo'lish kerak, bu 4-chi shart bo'ladi. Li'annahu min babil istitoa'i shar'iyya, endi buni alohida 4-chi shart desangiz ham yoki istitoani ichiga kirgizib yuborsangiz ham shar'iy ma'nodagi istitoatga kiradi bu deyapti. Ya'ni hozir bir ayol kishini o'sha $4,000 puli bor. Haj qilishga qodir, hozir hoji boshlarga bersa shu 4000 dan yig'ilyapti, haj qilishi mumkin. Lekin shariatimiz ayol kishi safar qilishi uchun nima shart qildi? Mahram shart qildi. Xo'p, mahrami yo'q bo'lgan ayolga vojibmi? Shu mahramsiz bo'lsa ham borib keladimi desa, yo'q deyiladi, vojib bo'lmadi. Vojib bo'lmagandan keyin nima qilmaslik kerak? Vojib bo'lmagandan keyin gunoh o'zini gunoh ish qilayotgan bo'ladi. To'g'ri, mabodo mahramsiz borib haj qilsa, hajga o'tadi, o'tmaydi emas. Lekin sizga vojib emas, aslo hozir haj qilmasangiz, Alloh sizdan so'ramaydi, ertaga nimaga haj qilmading deb. Agarki puliz bo'lsa ham, borishga imkon bo'lsa ham, mahramingiz yo'qmi, sizga vojib emas. Bu ayolga vojib bo'lmaydi endi. Demak, nima qilmaslik kerak, mahramsiz haj qilib bo'lmaydi. Endi bu qaysi bobdan deyapti? Shar'iy istitoat bobidan. Hissiy jihatdan bu qodir, o'sha pulni berib borsa bora biladi. Lekin shar'an bu qodir emas hisoblanadi, chunki mahramsiz safar qilish shar'an qaytarilgan, shariatda qaytarilgan. Shu shariatning nazdida bu qodir emas ayol hisoblanadi. Haj qilishga qodir emas, nimaga mahrami yo'q. Endi mahrami bo'lsa, qaysidir akasi, ukasi, otasi yoki eri ketayotgan bo'lsa, shular bilan qo'shilib borsa, unda boshqa gap, ha endi vojib bo'pti deymiz, chunki mahram topildi. Mahram topildi. Mabodo masalan eri ruxsat bermasa ham, haj qilmaysan desa ham, lekin ukasi boryapti, ukasi bilan qo'shilib qo'lida puli bor, borishga nima imkon topildi, mahrami ham bor. Shu paytda la to'ata li makhluqin fi ma'siyatil xoliq, xoliqga ma'siyat bo'ladigan ishda makhluqga itoat qilish yo'q deyiladi. Allohni itoat qilishi muqaddam qo'yiladi. Er ruxsat bermasa ham haj qilish kerak bo'ladi ayolga, modomki mahram topilsa. Demak, mahram topilsa eri norozi bo'lsa ham borish kerak, mahram topilmasa aslo bormaslik kerak, chunki vojib emas u ayolga. Vojib emas deyiladi. Ba'zilar endi shu borib shu yerlarni ko'rgim kelyapti deydi. Yuragim ezilib ketyapti deydi. Xullas mahram yo'q, mahram kuting desangiz ham gohida nima? Shu borgisi kelganligidan, to'g'ri bu niyati yaxshi, yaxshi ko'rganligidan shu yerga boray haj qilay deydi-yu, lekin shar'an bu hozir unga ham vojib emas, mabodo borsa gunohkor bo'ladi. Bir voqea hozir esimga tushdi. Shu 3-4 yil oldin bo'ldi shekilli bu narsa. Bir ayol bizga qarindosh bo'lgan bir ayol nima qildi? Shu fursat bo'lib qoldi haj qilishga. Tekin haj bitta o'rin bor. Sizni olib ketamiz deyishgan bu ayolga. So'rayapti endi, ketaveraymi? Tekin haj doim kelib chiqib nima qilavermaydi? Bunaqa fursat kelmaydi. Hozir borib kelaymi yoki yo'qmi? Mahram, lekin mahram yo'q.
Shu paytda so'ralgan paytda aytildi, mahram safar qilib bo'lmaydi. Alloh uchun tark qilsangiz, albatta Alloh nima evaziga yaxshiroq qilib nima qilinadi deb xullas tushuntirilgan bo'ldi. So'raldi, undan bir kishidan so'raldi, mendan so'radi, xullas mahramsiz safar qilib bo'lmaydi. Agar sizga mana bu fursat chiqayotgan bo'lsa ham bormang, deyildi. Vallohu alam, keyingi yili yoki undan keyingi yili o'sha ayolni eri bilan qo'shib ikkalasini tekinga olib borib kelishdi keyin. Alloh uchun tark qilgan edi boyagi narsani. Keyingi yiligami, undan keyingi yilimi hozir esimda yo'q, lekin nima qilishdi? Ham eri ham o'ziga tekin nima qilib hajga olib ketishdi o'shalarni. Demak, bu ham bir Alloh uchun tark qilinadigan bo'lsa, Alloh nima? Albatta zoya qilmasligini bir nimasi misoli bu ham. Qol فمن عجز عنه ببدنه وماله لم يكن عليه شيء. Endi shu bu qodir bo'lish nimasiga shartiga taalluqli. Qodir bo'lish shartiga taalluqli. Qodir bo'lish kerak dedik. Endi ham tanasi, ham moli bilan ojiz bo'lsa, lam yakun alayhi shay degani bo'ldi. Buni zimmasida haj vojib emas, haj badal qildirish ham nima? Vojib emas. Chunki ham tanasi bilan qodir emas. Boray desa bora oladigan holat emas. Ba'zi bir yoshi o'tib qolganlar, qariyalar aslo safarga chidamaydi. Mana bular tanasi bilan ojiz. Ham moli ham yo'q, borishga o'zi aslo mol dunyosi ham yo'q. Bularga endi lam yakun alayhi hech narsa vojib emas, soqit bo'ladi. Va man ajaza anhu bi badanihi va qadara alayhi bi malihi. Endi ba'zi kishilar bor, tanasi bilan ojiz, lekin moli bilan qodir. Endi o'sha 4000, 5000 dollarga ega. Lekin nima? Tanasi bilan ojiz, o'zi bora olmaydi. O'zi bora olmaydigan holatda. Kal kabir allazi la yastati'u thubuta ala ar-rahila. Masalan, yoshi qariya kishilar la yastati'u thubuta ala ar-rahila, rahila ulov. Ulovning ustida o'tira olmaydigan, o'sha paytda tuyada safar qilingan bo'lsa, tuyada o'tirishning imkoni bo'lmagan, hozirgi holatimizda o'sha samolyotga chiqishning imkoni bo'lmaganlar. Mana bu unday kishilar bo'lsa, wal marid al-mayusu min afiyatihi, yoki tuzalib ketishi noumid bo'lgan kishilar bo'lsa. Tuzalmaydi, bundan keyin ham tuzalishi noumid bo'lgan va safarga yaramaydigan kishi bo'lsa, u nima qiladi? Moli bilan qodir, lekin moli bor, o'zi qodir emas. Ana ba'anhu man yahujju anhu, o'zini nomidan haj qiladigan bir noib nima qiladi? Qo'yadi, nomidan noib qo'yadi, ya'ni haj badal qildiradi. O'zi ojiz, moli bilan qodir. Demak, moli bilan haj badal qildiradi. Xo'p, boya misolimizni boshida biz nima dedik? 5000 dollar puli bor dedik. Ha, bu endi o'zimiz tarafdan haj qildirsa, odatda o'sha pulga haj qiladi. Lekin qohida 5000 emas, 1000 dollar bor chiqar. Lekin shu Makka yoki Madinani o'zidan kimdir topib, haj badal qildirsa, o'sha pulga qildirishi mumkin. Chunki ular safarga uncha mablag' ketmaydi, 4000-5000 mablag' ketmaydi. O'sha 1000 dollar bilan ham qildirish mumkin. Xo'p, bu kishi hozir 1000 dollar bo'lsa ham haj badal qildirishi vojib deyiladimi? Vojib deymiz, modomki qodir bo'lsa. U o'zini diyoridan haj qildirishga qodir bo'lmasa ham, 5000 qo'lida bo'lmasa ham, lekin 1000, 1.5000 bormi? Shuni 1000 dollarga yoki bo'lmasa 800 dollarga haj badal qildirish imkoni bo'lsa, demak, u qildiradi deymiz. Chunki moli bilan qodir ekan. O'zini diyoridan bo'lgan odam qilmasa ham, lekin o'sha Makka Madinani o'zidagi kimnidir topib qildirishga imkoni bo'lsa, qiladi. Endi ba'zi ulamolar, albatta haj badal qilayotgan odam siz haj qilmoqchi bo'lgan joydan borish kerak deydi. Ayni siz haj qilgan joydan borgan bo'lish kerak deydi, bu shart emas. Chunki masofani bosib o'tish bu nima? Maqsad emas-da, maqsad asosiy maqsad o'sha Baytullohni haj qilish. U Makkada turgan odam qiladimi haj badalini, Madinada turgan odam qiladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar shu amal qilinsa bo'ldi. Ammo yo'l bosib o'tishlik bu vasila xolos. Bu vasila endi siz qayerdan bo'lsangiz, o'sha yerdan haj qilish shart deyilmaydi. Bu shart emas. Shuning uchun aytyapmiz, o'sha 5000 ga qodir bo'lmasa ham, 1000 so'm yoki o'sha 1.5000 qo'lida bo'lsa, 800 ming ga kimdir qilayotgan bo'lsa, Makka Madina tarafdan masalan kimdir topish imkoni bo'lsa, unda vojib bo'ladi. Kelamiz bu haj badal masalasiga. Va in kana qodiran bi badanihi va laysa lahu mal val masafatu qariba. Aksi bo'lsa-chi? Hozir ham badani ham moli bilan ojiz bo'lganlarga hech narsa vojib emas. Badani bilan ojiz, moli bilan qodir bo'lganlar haj badal qildirsin dedik. Aksi bo'lsa-chi? Badani bilan qodir, moli bilan qodir emas. Badani bilan qodir, lekin moli bilan qodir emas bo'lsa, qaraladi val masafatu qariba deyapti. Agar Makka bilan bu yashab turgan kishini orasidagi masofa yaqin bo'lsa, vajaba alayhi li annahu mutahaqqiqun istita'atuhu deyapti. Unga vojib bo'ladi, chunki qodir bu kishi. Masafa qariba, odatda fuqaholar uzoq yaqin masofa deb safar masofasini aytadi.
safar masofasini uzoq yaqin deb bo'ladi odatda. Safar masofasi 80 km deb olsak, demak Makka atrofidagi masalan Jiddada, Jidda shahrini olaylik. Jidda shahri bilan Makka orasidan 80 km chiqmaydi. Katta ekan, Makka ham katta edi, Jidda ham katta edi, oradagi masofa kamaydi. Xo'p, Jiddadagi odam puli yo'q, lekin nima? Tanasi bilan qodir. Mana bularga endi haj vojibmi yo'qmi shayx aytibdi, vajib ali haj vojib bo'ladi. Yurib bo'lsa ham haj qilsa bo'ladi. Yurib bo'lsa ham haj qilsa bo'ladi. Bu Jiddadan Makkaga yetib kela oladi. Bunga hech qanaqa alohida bir nafaqa, samolyotni bileti degan narsalar yo'q bu yerda. Shuning uchun masofa qariba, agar masofa kam bo'lsa nima qiladi? U qodir hisoblanadi. Unga haj qilish vojib bo'ladi va inkanatil masafatu ba'ida. Masofa uzoq bo'lsa-chi, fi wujubihi alayhi qawlan. واجب بولش ليك دا إكي خلص وزبار المذهب منهما عدم وجوبه والله أعلم مسحب دا واجب ماستي دمك أزاخ مسافة أزاخ بغان لار أجر كي مثلا عيدش مكون دا مكة دا مس مكة دا أزاخ راح تاقي يان دولة تاقي باشق كشلر هم بيادة بوسي هم أزاخ مدة إرتراح تشخد يان بوسا ولرام قادر كو ديش مكون كمدر شون عيدت كي يو إكي خلق قول بارو لكن درس راغي مسحب تاقي سوز بو نرسة واجب ماستي يبت مسافة أزاخ بوسا واجب ماس وش استطاعني شجع راحلة كرادة راحلة زاد راحلة يعني البتة أولو بولش كري أولو بومي ديجان إنسان أذن قينا بقول ديجان مشقة بولا ديجان بر خالة بوسا عنده واجب ماس تيل هذا يعني كم در يورب كيف خلام عنده سو إز بلاده شو أولو بومي بوم سيم بارب يورب حش خلام عنده سو وما يوك لكن أون أوزا كماس تكري قرانش يورب حش خبت ها فيديو لاردا هما كم دان وجمع نظر ما كم بتس Osa gap bo'ldi-yu, yaqinda. Ozgina muddat oldin. O'zbekistondan bittasi hajga chiqibdi deb. Velosipedda. Ha. Shunga o'xshab ovoza qilishdi kerak yo'q. Haj qilsangiz Alloh uchun qilyapsiz. Mabodo qiynalib bo'lsa ham boraman, rohlan bo'lmaydi desangiz ham boring, lekin Alloh uchun yashiring bu narsada qolgan amallarni yashirgandik. Demak, mana bu qudrat shartiga taalluqli masallar edi. Ojiz bo'lgan kishi 3 xil bo'lar ekan. Ham moli ham tanasi bilan bo'lsa hech narsa vojib emas. Tanasi bilan ojiz bo'lib, moli bilan qodir bo'lsa haj badar qildiradi dedik. Agar tanasi bilan qodir bo'lib, moli bo'lmasa, masofa yaqin bo'lsa haj vojib, masofa uzoq bo'lsa haj vojib emas deyiladi. Haj badar qildirish masalasida ba'zilar hajga borsa, albatta shu o'tib ketgan ota-onamdan birinchi haj qildirishim kerak degan e'tiqodda bo'ladi. Ko'pchilikdan farqimiz borib o'sha otamga yoki onamga haj qildirmoqchiman deydi. U shart emas. Ba'zilar shu uchun o'zi qodir bo'lsa ham ota-onamga qildirishga qodir emasman deydi, kechiktiradi. Chunki hozir qanday qilib turib, ota-onam o'tib ketgan ota-onam nomidan haj qildirmay turib, men haj qilaman degan bir go'yoki nima bo'ladi? O'zim qildimmi, demak ota-onamga ham qildiraman, bo'lmasa qilmayman degandek e'tiqodda. Bu xato tushuncha. Ota-ona qodir bo'lmay o'tib ketgan bo'lsa, aslo vojib emas ekan, ular gunohkor emas, ularni g'amini qilmang, bo'ldi, o'zingiz sizga vojib bo'lgan paytda o'zingiz haj qiling deymiz. Mabodo haj vojib bo'lib o'tib ketgan bo'lsa ham, uni gunoh sizga emas. Siz o'sha 4000, 5000 ga qodir bo'lsangiz, o'zingiz qodirmisiz, o'zingiz borishingiz siz o'zingizdan mas'ulsiz. To'g'ri, oshiqcha puliz bo'lsa, qildirsangiz, nur ustiga nur, lekin o'sha puliz bo'lmasa, shuni kutib o'zingiz kechikishingiz va hokazo, mana bu to'g'ri emas. O'z nomingizdan albatta nima qilish kerak? Qilishingiz kerak bu farz. Farzni kechiktirib bo'lmaydi deymiz. Yo'q, bo'lmaydi. Haj badal qildirishni sharti, albatta haj badal qilayotgan odam o'ziga haj qilib olgan bo'lishi kerak. Demak, birovning nomidan haj qilmoqchi bo'lgan odam ham o'zi haj qilmagan bo'lsa bo'lmaydi. O'zi haj qilmagan bo'lsa ham sharti shu. Subhanakallohumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.